Gapni aytgan edi, men o'zimga уверен man, so'rab olaman degan edi. Man o'zimga уверен man, mani qanaqa уверен ligimni Yo'q. ko'rishganini ko'rasan. Aka, bitta Davron aka, qarang, ukalari bu menga hozir aytyapti, o'zingdan yosh bolalarni urding deyapti. Ikkita ukasi ham men tengi. Ikkita ukasi ham men tengi. Man bitta nima dedim sanga прямой da? Bundan oldingi прямой da. Nima deding? Nima dedim? Sani yoshing katta dedimmi? Man shunaqa Ukalaring fikrga keldim. aytmadimi? Ukalaring aytmadimi? Yo'q, Ukalaring yaxshigina aytmadim. biladi men 2007-yilligimni. Video payti o'ziga bir ep ko'rib aytma, men bilet bu men tengi aka deb. Aytmadida. Aytganda man sanga o'zingdan yosh bolani uryapsan demagan bo'lardim shekilli. Значит, ukalaring ham shu непонятка o'zi biladi. Bo'ldi, Yosh man bola senga biladi. aytyapman, hozir gap So'rab ko'paytiryapsan, mana bu yerda valdir-vuldir qilyapsan. Aytyapsan, прямой o'chiramiz deyapsan, lokatsiya tashlaymiz bir-birimizga deyapsan. Bo'ldi, ukalaring shu hozir chiqaman. Ukalaring bilan gaplash, hozir bo'lsa hozir Mana sira qara, turaman. kallangni mandan qilmasdan gaplashma. Uxlaganimda gurunglashaman sen bilan, долбоёб, ey. Ey, so'kmasdan gaplash, deyapman senga, xulina. Uxlaganimdek gurunglashaman deyapman senga. Uxlaganimdek gurunglashaman. Qanday tushunding? Ha, qanday Noto'g'ri tushundim na. tushunding? Noto'g'ri tushundim na. Xuli man Endi bilan похуй, sen qanday tushunishing? Men xohlaganimdek gurunglashaman. Bu deydi. Sen bilan ham, sendan kattasi ham bilan xohlaganimdek gurunglashaman. Gaplasha olmaysan. Ishon, gaplasha olmaysan. Pataki aka, pataki. Chalab. Bo'ldi, ukalaringga chiqsin, chiqaman hozir men. Bo'ldi. Ukalaringga Sen telefon qil bo'lmasa. Qayerdasan menga hozir mana ayt, hozir qayerdaligingni ayt. Chilonzordami? Qayerdasan Chilonzor? 20-kvartaldaman. Bo'ldi, hozir gaplashamiz. Bo'ldi, gaplashamiz. Ha, asl shu yerda ekansan, yo, asl shu yerdami? Yo'q, Bilol shu. Asl ukang прямой imga kira olmaydi. Kirolmaydi. Blok Cho'chiydi. qo'yganmisan? Cho'chiydi. Nimadan cho'chiydi? Nima san ajdahomisan? Qochgan Nima manmi? Ajdahomisan sandan cho'chiydi. Mana kirdi, ukang kirdi. Ukang kirdi, ukang kirdi. Tashlamoqchi bo'lyaptim. Nima qilmoqchi bo'lyapti bu bola menga? Tashla запрос. Qaysi biri kirdi? Menga ko'rinmadi. Aslxon ukang kirdi. Aslxon ukang bor u jalab. Menga qara, asl запрос tashla. Qo'shaymi aka ukasini. Ey, jalab. Savulka, savulka. Jeki прав босс, akam от души. Bo'ldi, mana tashlasin, qani ukasi? Aka, ko'zingizni yumib turing, bu azoblaydi hozir sochi bilan aka, azoblaydi. Aytdim-ku Ana men Aslan sizga. o'zim bersa kirdi. Menga qara, qayerdasan sen? Asl? Hozir boraman. Bo'ldi. Bu qo'toq o'zi chiqmaydi bu. Ey, so'kmasdan gaplash, ey. Nima? So'kmasdan gaplash. Nima? Yo, So'kmasdan jintoq gaplash. nima qilmaydi? Gapimga javob bera olmading san. Qachon gapimga javob bera olmadim? Bu menda Telegram kanalimda videolarigacha turibdi-yu, nechta odam quvlagani, nechta odam chiqqani. 10 ta. Men odam olib chiqdimmi sen Aka. oldinga? Odam olib chiqdimmi sen Shunda turibdi oldinga? aka. Aka, Auditoriyani siz qo'yasan, nima man sizni? Chilonzorda shu yerda turaman, shu yerda 19-kvartalda Bor, desa change auditoriyani bor, aka. yiqqansan u. Bo'ling. Mana qara, sal erkak bo'lgin, xo'p. Qochding-ku, mayli, tan ol, qochding, уже поздно. Manda Позор videolarigacha bo'lding. turibdi deyapman u, videolarigacha O, Men ham Zekin bitta gap. akasi. E? Ismingiz nima aka sizni? Davron ismim, Davron. Mani ismim Mirzo. Man mana shu bolani akasi bo'laman. Mana shu bolani orqasidan man gapirganman. Orqasidan man chiqqanman. Tanishib olaylik. Bizlar gapirmaymizda, bizlar birdan действие qilamizda. Bunday gapirib video qilib o'tirmaymiz. Ha. Yaxshi. Aka, Hech keragini qilamiz borib sirada gapirib video qilib o'tirmaymiz. Ha, man Bilolga chiqaman, aloqaga, Bilolga aloqaga chiqaman. Bilol hozir qayerdaligini bilmayman Bilolni. Bilolni aralashtirma, men Bilol bilan pol uydagilar bilan Bilol Bilolni bilan, gaplashdim. Habibga. Sen Habib bilan gaplashgin. Habibga, Habib. Bilol temada yo'q. Adashib ketdim. Bitta gapda keyin Davron aka, Ha, uka. aka, bular sizni urginingiz emas, men akalarimni aralashtirma bunaqa bolalarga, aka, o'zim hal qilib tashlayman. Man u aralashib O'zim tengi bolalarimga qochib turib akalarimni chaqirmayman. Unaqa narsani Bu o'zimga og'ir deb g'aribda bu. bilaman. Jalab, san G'aribda bu. 20 teng, gapingga javob bergan, mani videolarigacha ham turibdi-yu. Qara. O'g'il bola, nimaga qochib ketding bo'lmasa? Auditoriyasini yig'ib kelgan, u yerda gaplashilgan, man o'zim chiqaman. Auditoriyasini nima ikkalari qiladi yig'ib keldi? gaplashamiz. Toshkentga, Denovdan Toshkentga borsa, auditoriyasini qanday yig'ib keladi? Auditoriyasi Voy, o'zi bilan birga aytgan-ku. bormaydi Toshkentga. Manga Telegram kanalidami, qayerdadir прямой dami aytgan, man 19-kvartal shu yerda turaman degan, auditoriyasi kelgan. Jalab ya. Sanda bormi shu video? Man, ha, manda Telegram kanalimni unaqa kommentariyasiga tashlashgan, o'sha quvlar ham bor. Aka, qarang, qarang aka, menda ham bundayda. O'sha telefonda olib hozir Qo'rqman, agar san o'zing bo'lganida qochmasdim. Man o'zing bo'lganingda mani kesib shapa yuborardim. turgan paytim kim bor edi? Ana uni shapa turgan paytim oldimda kim bor edi? Orqadan nechta bola yugurib kelyapti? Nechta bola yugurib kelyapti? Videoni sen olib Odam kelgansanki, ko'rinmaganki, uzun Odam market sen olib kelgansanki, Odam- videoni ko'rinmaganki, hech kim. Man qayerda odam olib kelganman u yoqga? Odam olib Videoga olib kelgansan degan videoda kelgansanki, hech kim ko'rinmaganku. odam yo'q-ku. Postlariga Habib qo'ygan odam qani? Postiga qo'ygan Habib oshnang odam qani? Man aytyapman, u Telegram kanalni videolarigacha bor deyapman. Bir minut endi Davron aka, qarang, bunaqa tema, qarang. Qayerdan Kim paydo turib- bo'lib Beka, qoladi? shunday deysanmi, Beka? Aka, qarang, bunday telefonda olaman men hozir. Ha. Mana Ko'chada Habib ham yugurib o'sha videosini ko'rsatganu. Jim turib tur, bir O'sha minut, videosida bir minut, bir minut, bir minut. Shu telefonda olaman hozir aka. Yuguramanda aka, senatorni quvalab yuribman deyman, tushunyapsizmi? Auditoriya ishonadiki, bular qilgan qilig'i sal katta bola bu, sochingga qo'y tag'in seni. 19-kvartalida san 20-kvartalda turaman men. O'zing yolg'oningga Qo'y taqkanlar, 20-kvartalda turaman men, boshingga qo'y tag'in seni. Qaralar-ne? O'zing ishonmayapsan. Bo'ldi, asl. Jeki, gapimni eshitinglar, bo'ldi. Strelka urildi. Bugun bo'lsa bugun, ertaga bo'lsa ertaga gaplashiladi. Gaz Hamma hozir gaplashilma. bir-biringni личность ingga o'tib, bir-biringni qo'toqdan olib, qo'toqga solib, bu yaxshi narsa emas. Ana pastda turibdi-ku. Pastda, Boriladi. past mana. Yo, bir minut, mana pastda turgan bola menga aql o'rgata oladi-da. Sizlar emas. Menga nima qilishni mana shu bola o'rgatadi, sizlar emas. Man o'rgatganim yo'q, hali man maslahat berdim. Maslahatni ham mana shu pastdagi bola beradi. Bo'ldi, mana shu pastiga okey, Davron hozir nima dedi? Biza dedi, bunaqa video qilib o'tirmaymiz. Boramiz, действие qilamiz dedimi? Действие qilib keldim-ku, Aka. действие qilib keldim-ku, Davron aka, yana qanaqa действие Shunaqa qilay. dedingizmi? Va okeyni eshitarsan balki, dedingizmi aka? Ha, biz действие qilamiz, biz video qilmaymiz birdan. Bo'ldi. Kelish kerak сразу video qilib, nimadir qilmay. Uni o'ziga yarasha sabablari bor bormaganim. Ma'no nimada sizni aralashishingizdan, video qilib chiqishlaringdan? Ma'no nimada? Ma'nomi? Ma'no Ma'no bularni hayotdami? Aktiv ko'tarishdami? Jekini aktividan foydalanishdami? Voy bila, Jekkida подписчик qancha, bizda qancha? Keyin birinchi videoda kim Подписчик- qilgan? Harib, To'xta, sen to'xta. подписчик To'xtab tur, gapiryapsan, to'xtab нахуй tur. qochib ketding sen, xuli qochasan kelib turib. Man gapimni eshitinglar, Ukam zaryadka deyapsan, 100% qoldi. Senda ukang chapaloq ekanini ko'rib qochib ketibsan. Xuli qochasan ukangni olib kelganingdan keyin tashlab. Aka, Davron, ukasi muzik ekan. Davron, Boya Davron, oldimga keldi Davron. ukasi, Akasimsan aka. sen? Sen Davron. akasimsan, nimaga qochasan ukangni olib kelib? Davron. Davron. Okey. Yo, bir minut, O'ziga aka, ukasi keldi mani boya. gapimni Bilol keldi. eshitinglar. Bir minut, Bilol keldi. Aka dedi, men kimni kimligini bildim dedi. Qaytib agar mana shular круг iga qo'shilsam, любой gapni gapiring dedi. Men Qo'shildi-ku. o'zlari. Aka, o'sha videoda ham birinchi yurib kelgan bola o'sha edi, aka, shuning uchun urdim. Agar birinchida bu kelganda yo Habib kelganda uni ham urardim. Videoda u kelgani uchun men urdim. Valla. Qara, Mana gapimni sen eshitinglar. men Toshkent kelganimdan beri, Mana bir minut, men Toshkent kelganimdan beri uxlaganingda tushlaringda halovating bo'lmayapti sen bolani. Men yaxshigina bilaman uni. Voy bila, man Uxlaganingda senga bemalol tushlaringda gapiraman. halovating. Любой joyda gaplashaman Nimaga sen bilan. qochding? Man Sabab nimada? Nima ukalarimni dedi? hali aralashtirganim yo'q. Man Ki, hozir aka hali hech qanaqa hech kimni aytdi-ku, qo'shganim men yo'q. chiqib keldim ukamni orqasidan deb. Mana aralashtirgan odaming o'tiribdi-ku прямой ga. Man shu yerdan man Sen gapimni bala bo'lmisan, nima deyotganingni Hozir bilmaysan, mana asl. qilamiz. Mana qilamiz. Aralashtirgan mana sen uchun Yo'q, o'tiribdi shu odam прямой ga. Sen Ukalarimni долбоёб misan aralashtirsam, sen? Uyingdan sudrab olib chiqishadi. Sen долбоёб misan? O'tiribdi прямой ga sen aralashtirgan odam sen uchun. Uyimdan Sen uchun o'tiribdi hozir. Xo'p, shunaqa deb прямой Sen пацан deb mana shu yerga o'tiribdi hozir. Aralashtiryapti deb. Eshitaslami? Bo'ldi, bo'ldi. Men просто так прямой ga gurung qilib o'tiribman men. Davron, Ha, xo'p. Davron. Davron. Mani eshitding, Aralashtiryapti aka, bo'ldi. sizni ham. Man Unda. hammani aytyapsiz, eshitdim. Прямой da o'tirib Man hammani eshitdim. Jami asl. Man Gapdan hammani qola qo'ta. eshitdim, to'g'rimi? Hech kimni перебивать qilmadim. Yetakchi, mani eshitdinglar. Hozir прямой da o'tirib valdir buldir qilganni foydasi yo'q. San ham Jeki, bu ham, man ham, aka ham xohlagan gapini gapiradi. Misolda aytyapman, по факту. Ko'rishiladi, gaplashiladi, точка qo'yiladi. Hisob. Ben bitta narsani so'ray, bitta Har narsani bitta gap, so'ray. mani gapimni tushun. Har bitta gapirgan Gapir. gapingga javob berasan. Man senga aytyapman. Sen ham javob Qochiraman berasan. deding. Sen ham Da. javob berasan. 100% javob beraman man. Ha, 1700 ta odam, 1800 ta odam ichida aytyapman, 100% javob beraman. Bundan oldin ham javob berganman, bundan keyin ham javob beraman. Mani зарядка m 1% qoldi. Uf. Man hozir Bitta narsani so'rab olay, bitta narsani Skrinshot so'rab qilib olay. olaman. Bitta narsani so'rab olay. Ha. Qara, asl hozir mana akang sen uchun прямой da o'tiribdi, to'g'rimi? E, asl. Hop. Hozir qara, men akang bilan, akangdan necha yosh mayda bo'lib turib, через хуй gurunglashyapman-da. Sen bir hozir akam bilan chiroyli gurunglashdi deyolmayapsan. Hozir sen agar meni akam bilan Ay, shunaqa через хуй gurunglashsang, Ko'paytirmagin, ko'tingga sikib qo'yaman seni, tushundingmi? Ko'rishganda gap. Oryo bo'la честь ingga qo'ttag'im, честь ing bo'lsa, akang sen uchun chiqqan, qo'ttog'i bor. Sen bilan ko'rishganda gaplashamiz нахуй. Yana qochasanmi? Qochsang qanday gaplashaman men sen bilan? Ey Jalal, sen o'zing bo'l. Yo, mana Jalal, bitta qara, nimaga qochganingga ayt, bo'ldi, всё. O'zimman deb gap.